Assalomu alaykum, tezkor. Germaniya Usmonovning qariyb 600 millionlik yaxtasini musodara qildi. Germaniya hukumatı rossiyalik tadbirkor Alisher Usmonovning qariyb 600 million dollarlik yaxtasini musodara qildi. Bu haqida kecha 2 mart kuni Forbes jurnali manbalariga tayanib xabar berdi. Ularga ko'ra 156 metrlik Dilbar yaxtasi Germaniya shimolidagi Gamburg shahriga musodara qilingan. Avvalroq Alisher Usmonov Yevropa ittifoqi o'ziga nisbatan sanksiyalar joriy qilgani yuzasidan fikrlarini bildirgan edi. 28 fevral kuni Yevropa ittifoqi menga nisbatan sanksiyalarni joriy qildi. Buni adolatsiz qaror deb bilaman va sanksiyalarni oqlaydigan sabablar mening sha'nim, qadr-qimmatim hamda ishchanligim, obro'-e'tiborimni kamsituvchi yolg'on ayblovdir. Men o'z sha'nimni va obro'yimni himoya qilish uchun barcha qonuniy vositalardan foydalanaman degan Alisher Usmonov bayonotida.